Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmandlari, Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda kasallikka tashxis qo'yish mavzusini yoritgan edik va unda tashxis bilan davolashning bog'liqligini ham aytib o'tdik. Unda mizojini aniqlash, fiziognomika mavzusiga ham biroz kirishdik. Bugungi mavzu esa o'zga jins vakillarini yaqin qarindosh bo'lmagan kishilarni davolash mavzusi. Ummatiya aytadilar, biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan 7 marta safarda edik. Men karvonning orqasida ketar edim. Men taom tayyorlar edim va bemor va jarohat olganlarni davolash bilan shug'ullanar edim. Ushbu hadis Imom Muslimdan kelgan. Anas radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni yurishga chiqdilar va o'zlari bilan Ummu Salamani oldilar. U kishi bilan yana bir qancha ansorlardan bo'lgan ayollar bor edi. Ushbu hadisni ham Imom Muslim rahimahulloh keltirganlar. Mana ko'rmoqdamiz, bu safarlarda jarohat olganlarning bo'lishi bu yurishlar odatda o'sha paytdagi g'azotlar, janglar bo'lgan. Imom Ahmad aytadi, deydi muallif, musulmon kishiga ayol kishini ko'rish joizdir. Hatto agar ular qarindosh bo'lmasa ham, ularning xohlagan tana qismlarini, hattoki avratlarini ko'rishi joiz. Nozik jinsiy a'zolarigacha, demak, ko'rish joiz deyilmoqda. Albatta, bu yerda ko'rish deyilganda tibbiy nuqtai nazardan ko'rish nazarda tutilmoqda. Ya'ni shunchaki hammani erkak kishi ayollarni ko'rishi emas, balki tibbiy nuqtai nazardan. Agar u tabib bo'lsa, xuddi shu fikrda Maruziy ham o'zlarining hadislar to'plamida aytganlar, Al-Asram va Ismoillar ham xuddi shunday. Yana ayol kishi zarurat yuzasidan ularning o'sha avratlarini, avrat qismlarini ko'rish joiz deb ular ham mana shuni shunday deb topishgan. Yuqorida aytib o'tganlar, ayol kishini erkak tomonidan ko'rishi joiz deyishgan. Bu haqda yana Xarob ham o'zlarining hadislar to'plamida aytadi. Maruziy aytadilar, Abu Abdullohning boshi ko'p bitlagan edi. Shunda u kishi bir ayolni boshlardagi bitlarni tozalashga buyurdilar, deydi. Shunday qilib, bundan aniq bo'lmoqdaki, erkak kishiga ayol kishini uning qarindoshi bo'lmasa ham, uning avratlarigacha ko'rishi joiz bo'ladi, dard tufayli, biror bir kasallik tufayli. Xuddi shuningdek, ayol kishiga erkak kishini uning o'sha avrat qismlari a'zolarigacha ko'rishi joiz bo'ladi. Tag'in agar yaqin atrofda bemorning qarindoshlaridan hech kim bo'lmasa. Maruziy bu haqda o'zlarining hadislar to'plamida aytib o'tgan, deydi. Mana bunga sharh keltiradigan bo'lsak, ayol kishini erkak kishi, erkak kishini ayol kishi ko'rishi joiz. Tibbiy nuqtai nazardan shartlari shuki, atrofda, demak, boshqa o'sha jins egalari vakillaridan hech kim bo'lmasa, tabiblar bo'lmasa va kasallik sababli ko'rish lozim bo'lsa, zarurat bo'lsa, shuningdek o'sha faqat o'sha kasallik bo'lgan joyini o'zini ko'rish lozim bo'ladi. Bunda, demak, mana hammasi yakdillik bilan joizligini keltirmoqda. Muallif davomida aytadi, xuddi shuningdek guvoh kishi kelin kiyovlar nikoh marosimlarida kelinni yuzini ko'rishi joiz, deydi. Endi bu yerda mana shu darajada o'sha paytda hattoki ayollar yuzini niqob qilib yopishgan. Uni ham, demak, har kimga ko'rsatmagan, lekin guvoh uni ko'rishga haqli bo'ladi, unga joiz bo'ladi, chunki bilish kerak, bu ayolga uylangan deb u guvohlik beradi. Shuning uchun o'sha ayolning yuzini ko'rishlik
ga ijozat beriladi deb keltirilmoqda. Bunga bir qiyosiy ravishda, ya'ni istisnolar bo'lishi haqida lozim bo'lganda guvoh ko'rar ekan, xuddi shunday zarurat bo'lganda tabib erkak kishi ayolni ko'rishi mumkin yoki teskarisi. Agar erkak kishi ayollar orasida vafot etsa yoki ayol kishi erkaklar orasida vafot etsa, ayollar o'sha o'lgan erkakni yoki erkaklar o'sha vafot etgan ayolni yuvishi, kafanlashi joiz bo'ladi. Xuddi shuningdek, ushbu ikki marosimlarda biri ikkinchisini to'ldiradi, deydi muallif. Mana ko'rib turganimizdek, bilamizki, odatda yuvishda ham erkakni erkak kishi, ayolni ayol kishi yuvsa afzal. Hattoki aytaylik, bir er kishining ayoli vafot etsa, u ayol unga nikoh buzilgan bo'lib, uni yuvishi joiz emas degan, demak, mazhablar o'rtasida ixtilof ham bor. Lekin bu yerda hozir keltirilmoqdagi holat, qachonki ayol kishi vafot etdi-yu, atrofda boshqa ayol yo'q, hamma erkaklar. Shu nuqtai jihatdan islom, demak, yengillik beradi, yengil dindir. U qiyinchilik dini emas. Shu jihatdan, demak, istisno sifatida o'sha atrofdagi erkaklardan biri uni yuvish kerak bo'ladi, yoki aksincha, erkak kishi ayollarning o'rtasida vafot etgan bo'lsa, ayollar uni yuvib kafanlaydi. Mana shu ma'lumotdan kelib chiqib aytamizki, istisno bo'ladi. Hozirgi zamonamizda ham ayol vakillaridan bo'lgan akusher-ginekologlar, doyalarga ehtiyoj yuqori. Ular yo'qligidan erkaklar ham shu, demak, mutaxassislik sifatida ko'rmoqdalar. Agar ayollarimizni, demak, ayollar ko'rishni istasak, o'zimizni, farzandlarimizni, ayniqsa qizlarimizni mana shunday ayol doyalar yetishtirib chiqarishda, hatto mana proktologiyada ham proktolog ayollar topish qiyinroq. Menga murojaat qilishadi, topib bering deydi. Ular sanoqli. Shuning uchun biz mana shu sohalarga rag'batni oshirishimiz kerak deb o'ylayman. Hozirda bu shifokor tabiblarning qadri qaysi bir darajada boshqa soha vakillariga qaraganda rag'bat kamayganligi, xor bo'lishini ko'rgan bir zamonda turibmiz. Inshaalloh Alloh, demak, nusrat bersa, isloh qilsa, holatimiz yaxshilansa degan umidimiz bor va biz shu bilan birga bilishimiz kerakki, joiz bo'lgan holatlarda biz shuni o'rnida ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Jarrohlik amaliyotlarida erkak jarrohlar ayollarni o'sha avrat qismlarini ham o'shani o'tkazadi. Lekin biz imkon qadar ayollarimizdan yetishtirib chiqarsak, yana ham yaxshi bo'ladi. Alloh taolo xayrli qilsin. Bu borada, demak, bizga yengilliklar ziyoda bo'lsin. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, foydalar bo'lsa Allohning inoyatidan. Ushbu darsimizni mana shunday qisqaroq yakunlaymiz. Keyingi darsda inshaalloh bemor kishini taomga majbur qilish, ichimlik ichishga majbur qilish borasida bo'ladi. Majburlash joizmi, yo'qmi degan masala ko'riladi. Keyingi darsda ko'rishgunimizcha xayr deb qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.